islom yulduzik dunyoga mukammal nigoh folvinlar bor yulduzlar bilan fol ochadi bu degani munajjimlar bashorati deydi gazetalarda chiqib qoladi munajjim yulduzchilar Xo'p, munajjimlar bor keyin kabutarlar bilan qushlar bilan fol ochadiganlar bor cho'plar bilan fol ochadiganlar bor qo'rg'oshinlar bilan fol ochadiganlar bor keyin undan keyin boshqa tomoniga o'tishadi bobolarim azizlarim ruhlarim devlarim deydi o'sha jin bilan ishlaydigan jinnilar bular hammasi o'sha bordizmi bobo momo aziz ruh dev xullas bularni hammasi shu sehrgar folbinlar islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh rasmini olib kel usti boshini olib ket qoching undan yo <laughs> palon mozorga <laughs> borib <laughs> manau qo'chqorni yo xo'rozni so'ying dedimi qoching undan sizni qonlab yuorish kerak dedimi qoching undan yana nima bo'yningizga olish kerak dedimi qoching undan siz bo'yningizga olishingiz kerak ekan alon qoching undan yana xudo qalbimga solsa davomida aytaman folbinga borishlikda insonlarni orasida bir biriga ishonch yo'qoladi nimaga desa sparki bor o'rtog'ing bormi deydi ha bor hammani o'rtog'ida spark borda ha bor deydi ana shu o'rtog'ingni ehtiyot bo'l deydi bo'ldi deydi shunday o'rtog'i kelsa yaxshimisan deydi ketaveradi haligi o'rtoq tushunmaydi nima bo'gani ko'ryapsizmi oramizni qanaqa buzadi bu folbinlar shuning uchun endi bizda samasud degan narsa jinoyat bu degani fuqarolar o'zi bir ishni hal qilib bo'lmaydi shuning uchun folvinlarni doim yozaylik folvinlarni tegishli idoralarga yozishlik vojib vojib yozing mahallangizda folvin bormi kelinglar qo'l qo'yib beringlar hammasiga qo'l qo'ydirib yozib tizib mana shu mana shunaqa qilyapti deveraylik kelib meş, shtrafini olaversa oxiri ajib emas allohni la'natidan qo'rqmasdan shu ishni işte, to'xtatmayapti bir shtrafdan qo'rqib yo jinoiy javobgarlikdan qo'rqib to'xtatsa ajb emas yozing to'xtatmay yozing <laughs> islom yulduzi kanali dunyoga mukammal mukammalligi Folvonlarni shunaqa qilish kerak kun bermaslik kerak ularga uyda marosim qilsa kirmanglar folvinlar <laughs> kimdirlar <laughs> bunga boshqacha yondoshmaylar, iltimos Men endi har bitta gapimni tahlili bilan gapirib ketaman xudo xohlasa bu odam ajratyapti odamlarni orasini buzyapti yo'q man nabarot odamlarni orasini yaxshilayapman chunki o'ttizta mahallada bitta folbin bor kirmang ehsoniga ham to'yiga ham hech nimasaga kirmang men ko'rib e folbin shunaqaqa xor bo'lar ekan deb man folbinlik qilmay siz ko'rib shu ishni qilmaysiz hazar qilaylik folbinlardan agar tanib qolsangiz narsa ham sotmang pochon ochmagan bo'lsa o'sha kuni pochon ochilmay ham qolib ketaversin nechi pul manu desa yuz minglik narsani besh yuz ming sizga dey bo'ldi tamo ketaversin besh yuz ming chunki xohlagan narsangizni aytasizu tanidingizmi sotmang olmang muomala qilmang ko'rishmang jamiyatda bir qoralansin o'sha yomonlansin bir qoram bo'lsin o'sha odama bizchi biz quchoqlashib ko'rishib oshqiqsa yeb kirib duo qlibchiqsak bu bo'lmaydi bunaqalar folvinga borishlik mo'minlarni orasida bir biriga nisbatan adovat hasad xafachilik degan narsani meros qilib qoldirib qo'yadi hammamizni qalbimizda bir birimizga nisbatan bu yomon narsa iiston musulmonlari idoramizdan kelgan mavzu folbinga borish og'ir gunoh degan mavzu ekan folbinlar haqida bu mavzularni xudo xohlasa folbinlar ham eshitadi degan umiddamiz folbin deganda bu kim ekan deydigan odam yo'q ichimizda hamma biladi folbinlik o'zi nima e, desa folbinlik buni turlari juda ko'p g'oyibni bu degani kelajakni de bilaman deydiganlari bor yoki bu bo'lgan ishni işte, qo'yim yo'qolib qoldi desa man topib beraman deydiganlar bor yoki masalan falonchi odam manga yoqmayapti shuni yig'ishtirish kerak desa bo'pti qilib beraman deydiganlar bor keyin folbinlarni o'zi turlari har xil bo'lsa keyin uslublari ham har xil xudo bildirgancha uslublar haqida gapiramiz mobodo biz bilmagan mana har xil viloyatlardan o'tirishibdi tezda bir ruchka qalamingiz bo'lsa bir bizda bunaqamandan odam ham bor shu ham folbinga kiradimi deb yozsangiz shu siz bahoni ko'pchiligimiz bilib olamiz chunki tolbinlar haqida o'zi bu birinchi mani xatoyim tez kunda qiziqib ma'lumot yig'ishim kerak edi harakat qildim lekin bilaman lekin ko'pini yig'lgani yo'q lekin buni ko'proq ayollar bilan gaplashsa keyin deydi uning uchun shu narsalarni qanaqadir oldin qilib ko'rgan yo qilayotganlar bilan gaplashayotganlar bilan gaplashishimiz kerak edi bu imkoniyat manda yo'q islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh tolbinlik gunohi kabiralardan biri eng katta gunoh ishlardan biri alloh yer osmonni yaratdi unga insonni yaratdi va yer yuzini obod qilishlikni insonga topshirdi va aytdiki fasod qilmanglar yer yuzini vayron qilmanglar dedi chiroyli pokiza yashanglar to'g'ri yashanglar dedi va aytib qo'ydiki mani xohishimsiz dunyoda ish bo'lmaydi dedi xudo aytgan mani xohishimsiz dunyoda ish bo'lmaydi har bitta ishni işte, ham oxirini ham mandan boshqa hech kim bilmaydi deydi xudo g'oyib ilmini xudo qur'onda aytadi ollohdan boshqa hech kim bilmaydi deydi hatto rasululloh alayhissalom ham yo'q man bilmayman deganlar qiyomat so'rashganda oy yil chislo haqida gapirmaganlar yo'q man bilmayman olloh biladi deganlar lekin alomatlarni aytganlar qiyomatga yaqin mana bundoq bo'ladi shulardan bittasi qiyomatga yaqin odamlar ishini emas folbinga topshiradigan bo'lib qoladiilar ishni i̇şte hal qiluvchi olloh olloh xohlaydi bo'ladi olloh xohlamaydi bo'lmaydi olloh xohladimi dunyo to'plansi u ishni to'xtata olmaydi uni olloh xohlamadimi dunyo to'plansa u ishni qila olmaydi bajaraolmaydi chunki uni butun olamni parvardigori robbisi bo'lgan olloh xohlamayapti u ishni qandoq olloh xohlamagan ish bo'lishi mumkin yo'q bo'lishi mumkin emas olloh xohladi bo'ladi xohlamadi bo'lmaydi biz aqidamizni shunday mustahkam qilib olaylik azizlar kanali dunyoga mukammal nigoh bu joydagi ma'vizani iloji boricha tomizmasdan ayollarimizga yetkazaylik chunki to'qsonga o'n folvinlarga qatnashdik to'qsonga o'n deb bilaman man to'qson foiz ayollar boradi o'n foiz erkaklar boradi hatto shu darajadagi iymoni bor iymoni yo'q deb o'ylamaysiz iymoni bor musulmon erkak muslima ayollar bor shu darajadaki tishi og'risa ham folbinga boradi tishi doktorga bormaydi qizi erga tegmasa ham folbinga boraveradi sovchi kelmasa ham folbinga boraveradi qo'yi kechi ham folbinga boraveradi kechki darvozasi ochq qolsa ham folbinga boraveradi payg'ambarimiz alayhissalom bu folbinlar haqida juda ko'p hadislar aytganlar shulardan bittasi kim folbinga shunday borib keldi xolos uni tasdiq qilmadi boraveraychi edi bir eshitaychi deb bordi shunga jazo qirq kun namozi qabul bo'lmaydi deganlar qirq kunlik namoz qabul bo'lmaydi qirq kunlik <Sessizlik> duo ijobat bo'lmaydi qirq kunlik tavba qabul qilinmaydi u insonda agar o'sha qirq kun ichida ajal kelib qolsa biling endi u odamni ahvolini islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki gunohga rozi bo'lishlik shu gunohni qilish bilan bab barobar deganlar bu degani o'zimiz biz agar shu ishni qilmayotgan bo'lsak biz qo'l ostimizda gapirsak bo'ladigan shaxslar ukamiz jiyanimiz xotinimiz bolamiz qizimiz shu ishni qilayotgan bo'lsa bilib turib indamayotgan bo'lsangiz o'shanga borgan bilan gunohi bir xil bo'ladi bir xil biriga bir gunoh bo'ladi nimaga desa chunki sen indamayapsan deydi chunki san bunga rozisan deydi endi ota onamiz bo'lsachi shunaqa har xil holatlar borda oilalarda ota ona yaxshi bola yomon bola yaxshi ota ona yomonlar bor bir biriga to'g'ri kelmaydi endi otamiz onamiz folbinga qatnashsachi desa ana endi buni borib do'qqimasdan chiroylilik bilan gapimiz og'zimizdan chiqayotgan gapimizni to'ni deydi lahzi xuddi yalinganga o'xshab jon dada jon ona bu yomon ekan bu bu eng katta gunoh ekan bu birrov borib qo'ygan odamniki shunchalik ekan o'zi qirq kun namozi tavbasi hech nimasi qabul bo'lmas ekan birrov borib qo'ygandiki shu ishini bitiradi deb tasdiqlab borgandikchi endi nima bo'ladi u xudo saqlasin iymoniga juda katta futr yetadi hatto iymonidan ayriladi degan ulamolar ham bor agar shu folvin to'g'ri gapi gap aytganini qilamanman desa xudo saqlasin lekin bundaylar soni ozaymayapti balki ko'payib boryapti borishlikda insonlarning orasini buzilishligi bor <laughs> polvinga borgan ekan bitta akamiz aytayaptilar. ayoli beruxsat borgan endi tavbasini qipti, so'kishibdi endi ham yoq tinchibdiyu nima dedi desa uyimizda janjal chiqyapti u bu desa nechta kelinlaren b ha to'rtta kelin desa bu men ham topib beraveraman bu narsani sal bo'yi pas semizroq kelinlarm bormi desam ha bor deb hamma ish o'shanda debdi shunday kelib ey yo'q be yo'q tuppa tuzuk kelinini qovog'ini solib olgan qy qaynota ha tinchlikmi ko'rishmayapsan ham gapirmayapsan ham desa yo'q ishiniz bo'lmasin oxiri manga o'tirib nima bo'lyapti o'zi desa falon joyga borgandim palonchi folvin shunaqa dedi ha to'rtta kelinni ichida aniq bo'ladida bo'yi past semizrog'i bo'yizni qora charog' bormosa u ham chiqadida to'rttani ichida ikkianichia chiqmasligi mumkin ko'ryapsizmi ollohdan qo'rqmasligini o'sha folvinni xudoni la'nati yog'ib turibdi agar tavba qilmagan bo'lsa tavba qilsin o'shalarga ham tavba nasib qilsin islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh polvonga borish er <laughs> xotinni orasini buzadi polvonga borgan ekan eringizni ko'ynakdan olib keling debdi nimaga boribdi u ayol desangiz eri uyga kelmay qo'yibdi emish ahmoq ha san birovlar uchun yasanaverganing uchun ering kelganda sasiyotgan xalati kiyib o'tirib kutib olverganing uchun sani oldinga nimaga keladi er ha o'sha insofsiz aytmabdimi qizim mana qana yasanib kelibsan a ha eringga ham shunday yasanginda uyingga keladigan bo'lib qoladi deyish kerakmi axir deyish kerak buyoqqa kelib olib o'g'lim bunaqa bo'lyapti o'g'lim xotini bilan yaxshi yashamayapti deyishdan oldin şey, o'sha o'g'limizni xotini bo'lgan kelinimizni uyida o'g'limizni kelishi uchun zo'r yasanib kutib olishga sharoit qilib berdikmi qilib bermayapsizmi bo'ldi o'g'liz ko'chada ilakishadi bittasiga or aytdimku ko'chada lola uyda g'o'zapoya kimga yoqadi yoqmaydi shunday xarajat tashlaydi boshqasiga ketaveradi islom yulduzi kanali dunyoga mukammal mukammalhun uydagi ayollarimizga aytaylikda qovog'ini solib haligi qovog'ini chimirib o'tiravermasin ha deb o'g'limiz ishdan keladigan paytida er xotin yur uyga kirib bir televizor ko'ramizmi kitob o'qiymizmi deb kelinni bir holi qo'yib o'g'limizni kelishiga n chiroyli qilib kulib tirjayib qanaqadir bir qiliqlarni qilib bir qanaqadirda endi xullas kutib olsini o'g'limizni axir o'g'ilni kelishiga dadam bilan bu burundan parch qilib kutib tursa hatto u xotin keldizmi dadasi tabassum qilinadi u ham bitta qovoqni soladi bering so'zini deydi shunday oladi kirib ketadi bo'ldi hayotni tugatish hu bilan bu bo'lmaydi bu azizlar bizni musulmonlarni xatoyimiz shu bo'lyapti biz biz e'tibor beraylik oilalar buzilib ketyapti azizlar mana shu narsaga e'tibor berish kerak shu narsaga aytadiki g'oyibdi kelajakda bo'ladigan ishlarni hammasini kaliti manda deydi jicha turib nima bo'lamiz ertaga nima bo'lamiz indunga nima bo'lamiz hozir nima bo'lamiz xudo hal qiladi shu yerdan shuncha ming odam eson omon chiqib ketadimi xudo hal qiladi olloh hal qiladi bu narsani boshqa hech kim hal qila olmaydi bu narsani g'oyib g'oyib nima degani desa kelajakda bo'ladigan ishlar va biz ko'rmagan ishlar va biz bilmaydigan ishlar inson shu darajada zaifki u qolganini qo'y deydi bitta De folvon o'tirsangiz siz haqngizdagi ishlarni gapiryapti uni qo'yib tur deydi o'zi haqida gapirib bersin deyd. deydi o'ziz qachon o'lasiz dinda chislo soat kunini ayting dinda nima bo'lar ekan bir podshoni oldiga folvinni olib kelishgan ekan kim bu folvon desa qulog'ini qo'yib yuborgan ekanlar ya'ni folvon xafa bo'lib podsho ham shunham madaniyatsiz bo'ladimi desa san folvinmisan ha folvin qulog'ingni tagi kalta ishingni bilganingda kelarmiding oldimga degan ekan bu hechnima emas bu degan oddiy qur'on hadisda yo'q hayotda bo'lgan bitta voqea mana sizlarni olib kelgan folvinlarni ahvoli qulog'ini tagiga tarsak yeyishni bilganda podshohda sho'sha yerga kelib o'tiramidi shu hech nimani bilmaydi bor olib chiqib tashlabbormorga degan ekan shuda folbinlar islom yulduzi kanali dunyoga mukammallig keyin ba'zi bir holatlarda ammam xolam onam folvin deb keladiganlar ham bo'ladi ularga qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'ymagan holatda i tirnog'imiz bilan qaytarish harakatini qilishimiz kerak folvinga taalluqli bo'lgan har bir harakat har bir xarajat bu eng harom ish hisoblanadi u orqali pul topayotganlar ham haromdan pul topayotgan bo'ladi shuni bilib olaylik kira qilib pul topadimi o'sha yerda pirashka pishirib pul topadimi shunaqalar borda qo'shnisi folminligidan xursand odamlar kelib yotadi pirashka yeydi suv ichadi e mo'minni sifati nima desa mo'minni sifati chiroyli <muchos> yaxshi halol savob ishni ko'rganda yayraydi harom gunoh yomon ishni ko'rganda xafa bo'ladi va hazar qiladi iymonni belgisi shu rasululloh alayhissalom hadislari bor agar yaxshi ish qilsang xursand bo'lsang yomon ish qilsang xafa bo'lsang ana endi san chin musulmon bo'libsan deganlar hayot yo'limizda hayot yo'limiz dyani shu yashash davomimizda nima to'g'ri kelsa qilib ketaversak unda iymonlik bilan iymonsizi nima farqi qoladi